Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. O'z Shangar jamoasining navbatdagi kuni. Navbatda kotelimizni yasashda davom etyapmiz. Eslatib o'taman, quyidagi kotelimizga ko'mir горелка qo'yish imkoniyatini hosil qilgan holatda yasab beryapmiz. Xo'p, orqasida katta bunker qo'yiladi. Горелкani shnaka orqali kotel ichiga ko'mir kirib keladi va yonish jarayoni hosil qilinadi. Quyidagi holatda kotelimiz yasab taqdim qilindi. Buyurtmachimizning buyurtmalariga asosan hop, eshiklarni o'zgartirdik. Quyidagi ruchka ko'rinishida ochiladigan qilib berdik. Mana ichki ko'rinish quyidagi holatda. Teplobmeniklarimiz birinchi qatorda qalinroq teplobmenik qo'yilgan. Asosiy issiqlik mana shu joyga ta'sir qiladi. Ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisi, beshinchisi turba ko'rinishda teplobmenik hosil qilindi. Eshiklar hamma joyda 2 qavat asbestli shnurlar qo'yilgan. Issiqlik chiqib ketmasligi uchun, kuymasligi uchun. Hop, mana bu kuzatuv kamerasi mana shu yerda горелка turadi. Yonish jarayonini ko'rish imkoniyatiga ega bo'linadi. Pastdan esa ko'mir olinadi. Hamma eshiklarimizda aytib o'tgandek, asbestli shnurlar bilan jihozlangan. Issiqlik yo'qotmasligi uchun va kuymasligi uchun kuymaydigan asbestli shnurlar bilan jihozlab olganmiz. Kotelimizni umumiy ko'rinishi quyidagi holatda. Yonbosh ko'rinishi hamma joyda zaklopkalar qo'yilgan mustahkamlik bag'ishlash uchun. Orqa tarafdan ayni shaklda yasab taqdim qilingan. горелка kiradigan joyi bu yerdan mo'ri demak qo'yiladi. Hozir горелкamiz haqida ma'lumot berib o'tamiz. Aynan mana shu горелкamiz holati bo'yicha shu горелка razmeri asosida quyidagi kotelimizni yasab beryapmiz. Bu горелкamiz biz tomimizdan yasalmagan. Demak, buyurtmachimiz o'zlari горелка olib berdilar va mana shu горелкаga asoslangan holatda razmer olib yasab berilmoqda. Endi kotelimizning ichki ko'rinishi haqida ma'lumot berib o'tamiz. Ayni shu holatda kotelimizning ichki ko'rinishi mana yig'iladi. Ko'rib turibmiz, yonbosh tarafdan teplobmeniklarimiz qanday holatda yasalib olingan. Mana aytib o'tgandek, birinchi teplobmenimizda suv sig'imi kattaroq bo'ladi, sababi asosiy issiqlik mana shu teplobmenikdan qabul qilinadi. Ikkinchi teplobmenimiz, uchinchi teplobmenik, to'rtinchisi va beshinchisi mana bu 5 qatordan iborat 32 mm ziyatdagi tubalardan iborat teplobmeniklar holati bo'yicha yasab taqdim qilinmoqda.